Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping video sotiladigan ikkita shved paroda. Sigirlarimiz bor, shular narx-navosini aytib o'tiladi. Videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 6 aprel 2023 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Toshkent ko'chasi. Sizlar yaqinda telefonlashib ko'rasizlar, ko'rib turgan nomerlarni oxirida o'zgartirib o'tiladi. Sifati yaxshi. Shved deganlarga shved sigirlarimizni boshqachalari kelibdi. Orqaga kuzatib borsa ma'lumotlarni aniq qilib so'rab o'tamiz. Bunisini bolasini olsak-a, Nargisini bolasi xunajon, bunisiniki novos. Orqaga kuzatib borsa ma'lumotlarni aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Qani o'zan boshladik. Mana birinchi bo'lib bolasi novosidan boshladik shved parodani. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 8 kunlik bo'ldi. 8 kunlik bo'ldi. Kindigi hali endi shu yerda. O'bralib yaxshi bo'lib ko'rindi. O kindigi bor. Kuragi 8 kunlik bo'lgan novos. Nechinchi bolasi bu? 3-chisi, tishlarini ko'rsatib. Ko'rsatib qo'yamiz, a? 8-ta kuragi. 8-ta. Kuragi 8 kura. Xo'sh, turishini ham o'zi ko'rinadi, shvedga o'xshab turibdi jana. Shvedlar boshqacha turadi jana. 3-chi bolasi bo'yi ham 1.30 bilan 1.35 atrof chiqadi. Ash atrofda chiqadi. Ash atrof chiqib qoladi, xolos. Yurish turishini ko'ra olasizlar. Bolasini ovosiga shikoyatlar ko'p to'g'risi. Nechta litr suti bu? 13-ta sog'layapti bolada ochib. 13-ta bilaveradi? Bolasidan oshib, xudo xolasi 13 litr sog'layapti. Turishi ham tekkizidan, sifati ham zo'ridan. Xudo xolasi mollayib yo'q, ayib ish sog'lomligi. Yo'q, ayib topolmaydi. Xudo xolasi hamma yo'q joyida. 13 litr sutga bolasini ovozi 3-chi bolasi. Pulini ish qilib, pulini yaqin qilib aytaveringmi Mirjalga. Ularga 16 kam bor. 15 desa-chi? Yaxshi aytdim shekillik. 15 deyoring. Endi tortishgani ma'qul deydi Babir. Ha, bo'pti aka. Xudo xolasi klientlarga. 15 million so'm kam bor. Dastavkasi ham bor-a? Dastavka oldi beramiz. Yelga solmay-a? Yelga solmay qo'ying. Ozgina paqirga solib beramiz ichkada. Ichkada paqirga solib beramiz. Xudolasi yuvoshlik yuvosh. O'ta yuvosh aka. 15 million so'm kam bor. Turishini ko'rsatsangiz chiroyligidan, boshqachasidan. Shved lekin toza ekan janavar. Toza shved deganlarga turishi ham o'zi boshqachasidan. Kelishlarda telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. 15 million so'm ozgina kami bor. Endi kami qanchaligini xudolasi kelishib olsalar aniq bo'ladi. Bolasi o'lib ketadi. Haqiqatda bolasi novosidan eng qizig'i bolasi novosiga shifozlariga xudo xolasa yaxshi variantdagi sigirimiz. Shvedmisan shved deganlarga xudo xolasa sifati zo'ridan, chiroyligidan 15 million so'm kami bor. Pul ham menimcha yaxshi aytildi. Telefon qilasizlar, kelishiladi, arzon qilib beriladi. Ikkinchi sigirimiz YouTube bo'lsa yana ham kelishiladi. Kelishamiz. Yana ham kelishtirib. Kelishamiz, yo'q edi. Xolasa kelishtirib. Yurish turishini ko'rdinglar, yurish turishida ko'rinishda ayb yo'q. Aylanib yog'ini ham ko'rsatdim shekilli ko'rsatib qo'yvergani. Xohlasa bu yog'i ham yaxshi zo'r. Orzon qilib dedilar. Mana ikkinchi sigirimiz olib chiqishni boshladi. Bolasi xunajini naqtirganlarga. Bolasi xunajin. Buni ham shu hozirgindaq ekan bolalar. Shunaqa. 40 haftalik bo'lib qoldi. 40 haftalik turibdi. Kindigi o'tiribdi. Lekin razmeri ham bir xil. Sifati ham zo'r. Kenasi ham ko'rib tursa bo'yi bir xil. Uzunligi ham uzun. Bu ham chiroyli sigir ekan. Yam 3-chi bola, buniki 10-ajin bolasi. Bolasi xunajin, 3-chi bola yoshi bir xil ekan-da. Yoshi bir xil. Kuragi 8-ta. Kuragi 8-ta. Kuragi 8-ta. Ko'rsatib qo'yamiz, ishlarni to'xtoring. To'xtoring. Xudolasa yebet salomligida mollayib yo'q. Yuvoshligida. Yurish turishini ko'rib turibsizlar. Hozir yog'ini ham aylantirib. 15-tacha sut beryapti aka. Sut ko'proqmi buni? Ko'p bu. 15-ta atrof sut beryapti bu. Bolasi xunajin. Sut ko'pdi, bolasi xunajin bo'lgani yaxshi. Xudolasa zot olib qolgani. Enasiga o'xshagan sigir, sutoz sigir bo'ladi xolasa. Yana bola novos ayadi bundan ham kuchli bo'lgan bo'lsa, balki undan ham oshirishi ham mumkin. Buni ham hisobga olasizlar. Bolayib yo'q, 15 litr sut, 3-chi bolasi kuragi 8-ta. 8-ta. Chiroyli ko'rsatib. Ko'rsatib qo'yamiz. Buni ham arzon qilib ayting pulini. Ularga bolasi xonajini buni arzonroq qilib. 14 million chakam bor. 13 desa-chi? 13 yarim. Xo'p, 13 yarim. 13 yarim, ko'p so'ravermang, bo'pti. Xolos, yaqin kelishlardi, kelishga ham qolish kerak, hozir hozir endi. Zazor ham qolish kerak. 13 yarim million so'm kam bor. Dastavkalar vodiy bo'ylab? Dastavka qilib beramiz. Xolos, vodiy bo'ylab dastavkalar aytilgan narxlarda O'zbekiston bo'ylab kelishlardi. O'zbekiston bo'ylab kelishlar. Sog'aymi yo paqirga? Paqirga solib beraveraylik. Paqirga solib beraveraylik. Xolos, lekin tutalari ham chiroyli. Yelini ham chiroyli, to'rtta joyda ekan. To'g'risi, mol. Sifati zo'r. Hozirgina yetkirib qolsa hozirgindan kuchliroq bo'lishi mumkin bu. Bo'y balandroq o'xshayapti. Jana bir. 13 yarim shu bolasi xunajinligi uchun menimcha suti ham oshiqcha na bir. Ko'chalar ham to'rtta zo'r. Xolosa, molda ayb yo'q, a? Ayb yo'q. Kelishlar, telefon qilib olasizlar, yurish turishini ko'rdinglar, yurish turishida ko'rinishda nuqson yo'q. Ikkalasini ham joylab o'zi para ekan-a mol, a? Ikkalasiga. Birga olsa para. Para ekan. Ikkalasini palla bosinglaring. Sahargi bir mahalgi suti ekan. Bir mahalgi suti. Xo'sh, orzaroq ish bitadi, keyin osonroq ham biladi, xolosa. Telefon qilib olasizlar,
kelishlarda arzon qilib beriladi. Bolasi ham yaxshiga chiqadi xolasa. Endi ozgina savob berib tishini ko'rsatib qo'ysak bo'ldi. Mana bu tishini yaxshilab ko'rib ko'rasizlar. Mana bolasi ham dadir. Orqalaridan keyin ekan bolasi. Hech qanday gap kirib oldik sigirlar tishlarini ko'rsatib bersak, birinchi bo'lib shu tishdan boshlaymiz. Tishlari mana katta-katta bolasi yaxshi. 3-chi bola aka. 3-chi bolasi bo'ldi ko'rindi. Buni tishlari ko'rib oldinglar. Narkisini ko'rib qo'ysak, keyin ozgina bag'riga savob beramiz, ozgina-ozginada. Bo'ldi. 8 kilo aka. Telefon qilasizlar, xudo xolasa tishlarini ko'rdinglar, tishlarini ko'rib qo'ysak. Ikkalasi ham lekin haqiqatda parpa biriga. Mana bu senda kuchliroq to'g'risi. Janavar. Yedirishini ko'rib qo'ysak, keyin yana savob beramiz, ozgina-ozginada. İdil oluyor böyle sağlıyor. Sağlıyor değil mi lan? Ben çöp şu aldı ki otput samayı. İdilse buldum o. Sadırla. Bana savaştı başlayın. Sağ başlayın. Hatta ben göre de. Sen çıkışlarını kör yapsınlar. Kör olsan bakalım çıkadı. Körlesen hatta bakalım çıkışları zor. Napolları zor, çıkışları zor. Yavaşlıkını kör dursunlar bana yavaşlık yani. Aşın. Boshini ko'targancha turibdi janoblar. Boshqacha turadi ekan, lekin turishiga qo'y. Telefon qilasiz, sut ham endi shvetlarga qo'yib bo'lar to'g'risi. Sut qo'yib, shvetlarni kim so'ramay qo'yib. Telefon qilasiz, kelishtirib arzon qilib beringlar. Birinchi sigirimizni ko'rdinglar. Mana ikkinchi sigirimizni ham yedirishini ko'ryapsizlar. Mana sog'ishdi, endi ikkinchisini boshlaymiz. Ko'ra olasiz, mana chiqishlar, yedirishini ko'rdinglar. Ne yapıyorlar? Tutarlarım uzun uzun. Çok şu şey kuluyor ekan. Kul gibi mola girer ekan. Köllesine bakalım da çıkardık yani. Ha, kulu uygulam da harika. Çıkışlara, köre olsun hem çıkışlara, köprü sular, yuvaşlı girmenin zaten görünüşü. Yokulası. Bu yan. Valla ayı toparlaydı. Yokulası ayı yok ha, noksanı yok. Erkek kişi ayı yok, kişi tellemiyordu. Sağoluşlarını gördüler. Bana az yine geri gelmez, pakarga sağa verdik. Muhumu. Şu olmamasını sizler için, köpçeli soru gelmiş için. Benimce malumatlar yeterli oldu ki hem köşünün telefon kol soru arasılar. Şivet olamanda gelirler ki videonu padrilse korsan iki lasiyem. Çoğası gelirlerken. Ahtar gelirler ki oradan bol adayın kızakım da olası orzon. Benimce makul geledigen köpçelik ki. Daha hatırladı ki hemen telefon kol soru arasılar. Kendi roh görüntü ile şimdi hoşuna gelen sigiller bol adı, daim bol adı. Her halde hala parola deselerin hem sigir, şivet deselerin hem sigir hem aslında bol adı. Telefonlar soru arasılar. Kızakallar ki telefon numarada değil. 99'li 760 50-50 50-50 Körüp durgan nomerlarni aytib o'tildi, telefon qilsanglar, Telegramlarda yozsanglar javob beriladi. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Ikkalasini yana ham palla bo'lsa yana ham arzonroq, xudo xolasa osonroq. Menimcha yaxshi ham ikkalasi esa axtarganlarni desa kerak ekan. Sağ bo'linglar. Ko'pchilikka ma'qul bo'ladi.